Buxorolik 14 yoshli qiz qidirilmoqda. 2006-yilda tug'ilgan Buxoro viloyati Dilobod Zafarobod mahalla fuqarolar yig'ini manzili bo'yicha yashovchi Abdurahmon va Madina Bonu Jahongir qizi. 2020-yil 9-iyul kuni taxminan soat ertalab 6:00 uydan chiqib ketib qaytib kelmagan. Bu haqda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xabar tarqatdi. Belgilari: bo'yi 160 cm, ko'zlari qora, sochlari to'q jigarrang. Kiyimlari havorang ko'ylak, qora shim, yonida qora ayollar sumkasi bor edi. Hurmatli hamshaharlar va Toshkent mehmonlari, agar siz Madina Bonu Abdurahmonovani ko'rgan bo'lsangiz yoki uning turar joy haqida biror ma'lumotga ega bo'lsangiz, quyidagi raqamlar orqali xabar berishingizni so'raymiz.